Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Mana kelinglar. Bonusga beraman. Choliblar номер 1. Dushanba kun, juma kun бесплатно. Kim kelsa, men xayr ehson qilaman. Aytib qo'ymoqchiman. Kim kelsa, men Tepalam suv ombor yo'liga men cholib sotaman. Номер 1. Dushanba, juma kun ehsonga kelib qolinglar. Eshitib qo'yinglar. 100 kilo qatiqqa men aytganman, choloq qilib beraman deb. Yo'lovchilarga, akalarga bemalol kelib ketaveringlar. O'z telekanalidan kelganlarga без pul, бесплатно kelib beringlar. Auf Wiedersehen, okay, tschüss. Mana bak. Okay. Kelaverasizlar. Buyog'i tekin. Kelib qolinglar. Faqat kelish kerak, ichish kerak, tamom. Kelinglar. Cholab beraman, kelinglar akalar. Arzon Tabiatni bo'ldi, cholab. go'zalligi.